Senga bo'lgan sevgim juda ham kuchli. Va bu sevgimni bir timsoli sifatida senga bitta sovg'a qilaman. 1 2 3. Qilaqon. Rahmat. Jonim boringga shukur. Iloyim umrimiz oxirigacha birga bo'laylik. Sensiz yurak kezilar yomon. Ana tepasini ko'ring. Endi mashinani egasisiz. Rahmat. Nima sharofati bilan? Просто seni sevganim uchun. Bu hali boshlanishi, Xudo xolasa. Bundan ham katta natijalarga erishamiz birga. Sen yonimda bo'lsang bo'ladi. Seni doim kulishingni, xursandligingni, baxtliligingni ko'rsam bo'ladi. Shu menga kuch beradi. И sen uchun harakat qilaman. Boringizga shukur. Yomg'irni qara. Zakaz qildim. Yomg'ir. Bunaqasi faqat haqiqiy sevgida bo'ladi. Chin sevgida bo'ladi. Milyon milyonlar ichida topganim, milyon milyon dard eshigin yopganim. Betakrorsan shunchalar go'zal yaratganda.